G'ov bu yo'l. Ryan Holiday. Yoxud qiyinchiliklarni manfaatga aylantirishning ko'hna san'ati. 1-bob. Hissiyotlaringizni nazorat qiling. Buyuk imperiya tuzishni istarmiding? Unda boshqaruvni o'zingdan boshla. Publili Sir. Orbita uzra ilk fazogirlarni chiqarish uchun bellashayotgan Amerika o'z kosmonavtlarida bir mahoratni, vahimaga tushmaslik mahoratini boshqalariga qaraganda ko'proq kuchaytirishga harakat qilar edi. Vahimaga tushgan odamlar boshqalariga qaraganda ko'proq xato qilishadi. Tartib, intizomni unutib, mas'uliyatsizlikka yuz tutishadi va qoidalarga amal qilishdan to'xtashadi. Rejalari tubdan o'zgarib ketadi. Mas'ullikdan asar ham qolmaydi. Tiniq fikrlash qobiliyati yakun topadi. Tomirlarda oqayotgan omon qolishga bo'lgan intilish gormonlarini kuchaytirish o'rniga shunchaki e'tiborsiz qoldirishlari kerak bo'lgan narsalarga qarshi bor diqqatlarini qaratishadi. Marhamat. Kundalik hayotimizda ko'plab duch keladigan muammolarimizning asl ildizi bilan tanishing. Dastlab barchasiga rejamizga binoan davom etishni boshlaydi. Ammo nimadir noto'g'ri bo'ladi-yu, bizning tashlaydigan ilk qadamimiz hissiyotlarga berilib, rejamizdan voz kechish bo'ladi. Ko'pchiligimiz vahimaga tushib qolish yo'lini tanlaymiz. Chunki vahima qilish muammoga tik boqishdan ko'ra osonroq tuyuladi. Yerdan 150 mil, ya'ni 241 kilometr uzoqda turgan, bir mashina kabinasidan ham kichik bo'lgan kosmik kema ichida bo'lishni bir tasavvur qilib ko'ring-a. Hayotning o'lim bilan tugashi ham hech gap emas. Ayni shu lahzalarda vahima o'z joniga qasd qilish demakdir. Shunday ekan, vahima qilmaslikni o'rganish kerak. Albatta, bu oson ish emas. Demak, vahimani tarbiyalash darkor. Tabiiyki, yuqoridagi aytilganidek, bu oson kechmaydi. Ilk parvoz kuniga qadar NASA mutaxassislari astronavtlar bilan parvoz kunining ipidan ignasigacha bir necha yuz marotaba repetitsiya qilishadi. O'sha muhim kunda qilinish kerak bo'lgan barcha ishlarni qayta-qayta bajarishdi. Tashkillashtirishdi. To'g'ri ovqatlanishdan tortib, kosmodromda tartibli harakat qilishgacha bo'lgan katta kichik detallarga birma-bir e'tibor qaratishdi. Astronavtlarga fazoda yuz berishi mumkin bo'lgan barcha hodisalarni asta-sekinlik va takroriy tarzda o'rgatib borildi va tanishtirib chiqildi. Barcha harakatlar to ular uchun nafas olish kabi tabiiy va odatiy holga aylangunicha minglab marotaba bajarildi. Topshiriqlar va mashqlar astronavtlar o'ziga ishonch hosil qilmagunicha va barcha muammolarni bartaraf etishga ko'z yetmagunicha davom etdi. Ishonchsizlik va qo'rquv ularni boshqarish orqali bartaraf etiladi. Ko'plab mashqlar evaziga esa ana shu boshqaruvga erishish mumkin. Tinimsiz mashq qilish orqali hatto bo'lishi muqarrar bo'lgan noqulaylik tug'diradigan qo'rquv va kutilmagan hodisalarga tayyor tura olasiz. Baxtimizga stress va tasodiflarga nisbatan chidamlilik darajamizni garchi oson bo'lmasa-da oddiy mashqlar orqali rivojlantira olamiz. Yer orbitasida bo'lgan birinchi amerikalik astronavt Jon Glenn yer yuzini tark etgach, deyarli butun bir kunni yurak urishi pulsini bir daqiqa ichida 100 tadan oshirmaslikka moslashtirish bilan sarf etdi. U nafaqat kosmik kemani, balki o'z hissiyotlarini ham boshqara oldi. U o'zida rivojlantirgan bu mahoratni Tom Wolf keyinchalik oqilona munosabat deb atadi. Lekin sizda bu jarayon biroz boshqacharoq kechadi. Mijozingiz bilan suhbatda yoki ko'chadagi begona inson bilan yuzlashayotganingizda yuragingiz qanidan chiqqudek uradi. Yoki sizni omma oldida nutq so'zlashga chaqirishsa, oshqozoningiz ovozi go'yoki dunyoni larzaga solayotgandek momoqaldiroq ovozidek tuyuladi. O'zingizni bunaqa tutish, qo'rquvingizga erk berishini va noto'g'ri yondashuvligini tushunish vaqti keldi.
Kosmosdagi kabi o'z hissiyotlaringizni boshqara olish hayot-mamot masalasidir. Noto'g'ri tugmachani bosish, boshqaruv paneli yo'riqnomasini xato o'qish, ketma-ket bajariladigan amallardan birini oldinroq boshlab yuborish, bular fazodagi astronavt yo'l qo'yishi mumkin bo'lgan harakat hisoblanadi va oxiri halokatli yakunlanishi muqarrardir. Shundan kelib chiqib, astronavtga beriladigan savol uning qay darajada mohir uchuvchiligini bilishga emas, balki muammoli vaziyatlarda sovuqqonlikni saqlab qola oladimi, yo'qmi, shunday edi. U ziddiyatli vaziyatda vahimaga beriladimi yoki yuzaga kelgan hodisani o'z nazoratiga oladimi? Oldida turgan vazifani chalg'imay bajara oladimi? Ular shu savollarga asosiy e'tiborini qaratishgan edi. Hayotda ham xuddi shunday. To'siqlarga duch kelgan paytimiz hissiyotlarga berilamiz. Ularni yengib o'tishning yagona yo'li hissiyotlarimizni nazorat qilib turishdir. Biz qanchalik sokin va barqaror bo'lsak, hayotimizda nima sodir bo'lishi yoki muammoning qanchalik jiddiyligi ahamiyatsiz bo'lib qolaveradi. Bu holatni yunonlar o'z tillarida apatiya so'zi bilan izohlashadi. Apatiya bema'ni va asossiz his tuyg'ularga yo'l qo'ymasdan erishiladigan sovuqqonlik, sokinlik, barqarorlikdir. Bu barcha his tuyg'ulardan voz kechish degan emas. Apatiya bizga zararli va befoyda bo'lgan tuyg'ulardan xalos bo'lishga yordam beradi. Salbiy his tuyg'ular sizni chulg'ab olishiga yo'l qo'ymang. Shunchaki, yo'q, rahmat, men vahimaga berilishni xohlamayman deng. Tamom. Bu shunday mahoratki, siz bezovtalik va xavotirlarga bilan kurashish o'rniga ulardan xalos bo'lishingiz, asosiy e'tibor va energiyani qarshingizda turgan muammoning yechimiga yo'naltirasiz. Boshliqdan kelgan shoshilinch xabar, bardagi yoqimsiz vaziyat, bankdan kreditingizni qaytarish haqidagi qo'ng'iroq, bularning bari bir butun baxtsizlik sifatida eshik qoqayotganday. Gavin de Becker o'zining qo'rquv tuhfasi kitobida shunday yozadi. Biror narsadan xavotirlanishni boshlasangiz, o'zingizdan aynan nimadan voz kechayapman deb so'rang. O'z-o'zini tahlil qilish va hushyorlikdan ko'ra xavotirni ustun qo'yib nimalarnidir yo'qotmoqdasiz. Boshqacha qilib aytganda, bezovtaligingiz sizga muammoni hal qilishning boshqa yo'llarini ko'rsata oladimi? Umuman olganda bo'lishi mumkin, lekin yuqoridagi vaziyatlarda-chi? Yo'q, menimcha unda emas. Unda yaxshi. Agar sizning hissiyotlaringiz siz bilan sodir bo'lgan vaziyatni o'zgartira olmasa, demak, bu hissiyot nafaqat foydasiz, balki zararli hamdir. Bu ayni men o'ylagan narsa. O'zingizni bosing. Hech kim sizga buni his qilmaslik kerak demayapti. Hech kim sizni yig'lashdan cheklay olmaydi. Mardlik va botirlik haqidagi stereotiplarni unuting. Nimadir his qilyapsizmi? Davom eting. Ammo haqiqiy kuch hissiyotlarni boshqarishdadir. Nasim Taleb aytganidek, hissiyotlarni boshqarish o'zini ular mavjud emasdek tutishda emas. Shunday ekan, qancha xohlasangiz, shuncha his qilavering. Lekin o'zingizni aldamang. Hissiyotlarga munosabatingizni muammoni yechishdagi munosabat bilan almashtirmang. Bu ikkisi uyqu va uyg'oqlik kabi bir-biridan farq qiladi. O'zingizga doimo eslatib turing. Vaziyatni hissiyotlarim emas, men nazorat qilyapman. Men aslida nimalar bo'layotganini ko'rib turibman. Hayajonlanish yoki tushkunlikka tushish niyatim yo'q. Bu hissiyotlarni aql bilan yenga olamiz. Umuman olganda shunday bo'lishi kerakdir. Aql bu to'g'ri savol bera olish va to'g'ri yondasha olishdir. Aql yordamida muammoni keltirib chiqargan sababni aniqlay olamiz. Bu esa muammoni yechishda bizga katta yordam beradi. Biz pul yo'qotdik. Biznesda pul yo'qotish odatiy hol emasmi? Bunaqasi tez-tez sodir bo'ladi. Bu yo'qotish ofat deb qabul qila olasizmi? Unchalik emas.
Biznesda bu odatiy hol bo'lsa, qolaversa, yo'qotish unchalik katta bo'lmasa, shu darajada hissiyotlarga berilib siqilish nega kerak? Hayotingizda bundan ham qiyin vaziyatlarga duch kelgansiz. Nahotki aqlliroq va zirakroq bo'lish o'rniga jahl qilib hissiyotlarga qul bo'lishni tanlagansiz. O'zingiz bilan mana shunday tanqidiy muloqotlar qilsangiz, vayronkor his-tuyg'ulardan oson xalos bo'lasiz. Muammolardan hech kim o'lgan emas. O'zingizni bezovta his qilishni boshlashingiz bilan shu so'zlarni qayta takrorlang. Muammo o'lim emas. Muammo o'lim emas. Muammo o'lim emas. Yoki o'zingizga Mark Avreliyning quyidagi savolini bering. Sodir bo'lgan voqea menga adolat, sahiylik, o'z-o'zini nazorat qilish, aql bilan ish tutish, ehtiyotkorlik, halollik, kamtarlik, uzoqni ko'ra olish kabilarni namoyon qilishda to'siq bo'la oladimi? Yo'q, to'siq bo'la olmaydi. Unda ishga kirishing. Har doim o'zingizga sodir bo'lgan voqea uchun shunchalik qayg'urishim shartmikin degan savolni takrorlab turing. Va javob astronavtlar uchun ham, askarlar uchun ham, doktorlar va boshqa har qanday kasb egalari uchun ham mana shunday bo'lishi kerak. Yo'q, men bularning barchasiga tayyorman va o'zimni nazorat qila olaman. Yoki yo'q, chunki men o'zimni qo'lga oldim va shuni angladimki, hissiyotlar muammoni hal qilish uchun foydali imkoniyat taqdim etmaydi.